Assalomu alaykum, hurmatli guruhdagilar, kanal a'zolari, YouTube a'zolari. Xo'p, mana 2 o'nlik katta traktorlar kuzatkalarimiz kelgan. Mana Toshkent tugadi. Qashqadaryo viloyat Yakkabog' tumanida filiallarimizda 1-2 dona qolgan. Xo'p, bunda bugun chislo 4-may 2024-yil. Bunda qo'shimchalariga mana bu ko'tarib tushiradigan uskunasi bo'ladi. Bu ana qizil nasosi bor, shlangi bor, nasos harakat keltiradigan. Uzun naqalari bo'ladi. Xo'p. Bu ikkita temir. Xo'p. Mana hammasi qo'shib beriladi, mana shu ko'rib turganingizlar. Yig'ilish jarayoni xuddi shunaqa bo'ladi. Mana. Xo'p, tagiga qo'yib chiqiladi. Qorasizlar. Endi mana bu sim bo'lmaydi, bir notor yig'ib qo'yibdim, mana bu sim bo'lmaydi bu yoqda. Bu simni hop, bu yoqqa o'rnatib qo'yasizlar. Mana yoniga keyin o'rnatib qo'yasizlar. Yig'ilish jarayonlari. Hop, ulanishi oddiy. Oldingi o'xshagan. Mana shu narsalar hammasi qo'shib beriladi. Orqasidagi hammasi qo'shib beriladi bunga. Keyin o'rnatyapmiz. Bundan tashqari boshqa turdagi ikkalamiz bor. Mana bu to'rg'illar, universitetlar to'rg'illar, zavodskiy bo'ladi. Demak, ishlashga juda ham qulay. Yosh katta otaxonlar bo'lsa, o'tira olib, balon o'rniga frezasi qo'yiladi, oldinga freza qo'yiladi. Ikki tomoniga bemalol qadib ketaveradi. Rol burilishi belidan bo'ladi. Mana. Juda ham qulay. Yosh katta otaxonlar bo'lsa, qiynalmasdan ketaveradi. Ezgu hurmatli bloklar. Yelka taqib, mana. Anaqalarimiz o'radigan apparatlarimiz kelgan. Universal motobloklarga jatkalarimiz bor. Zubur motobloklar jatkalarimiz bor. Motobloklarga kartoshka patil, mana shu bo'ladi. Ko'pchilik qanaqa deydi, mana shunaqa bo'ladi. Pluklar. Ikkitali pluklarimiz keldi mana. Aylanma pluklarimiz kelgan. Aylanma pluk. Borib qaytib keladigan pluklar deyiladi bular. Ocharlarimiz bor. Moslab legirovkasini qilib olasizlar. Kengayadi bu. O'ziga moslab kengaytirib olasizlar. Xo'p. Rubika degan apparatlarimiz. Kartoshka patli. Bu zubur motobloklar kartoshka patli deyiladi. Zubur motobloklariga qo'yiladi bu narsalar. Videoda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Alohida 11-10 motorlarimiz sotiladi. Ulardan ham bor. Universal motobloklar. Mana bu yoqda yig'ilgan universal motobloklar rotorni kasilkalarimiz mana. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida filiallarimiz 7 otkichlar mana mehmonlar har xildan bor. Farallik, besfarallik. Xo'p, bu yerda zapchaslar to'liq. Ustiga elektron murabbiy olganlarga ustiga alohida sotiladi bular. Oldi laboy, usti tomi bo'ladi. Hammasidan bor. Zapchaslar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Beton mishalkalarimiz kelgan. 220lik spiska balonlarimiz, fucha balonlarimiz hammasidan bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Baklar, zuburlarga. Elektron murabbiylarga zapchaslarimiz ham bor. Bu yerda bu yerda mana bu yelka taqib o'radigan apparatlarimizga choy qo'yib olib ana qiladigan yer chopib qiladiganlarimiz bor mana. Bemalar hammasidan bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 120lik jatkalarimizga pichoqlarimiz bor. 120lik pichoqlar, 1,5 metrlik pichoqlar, 2,10lik pichoqlar alohida ham sotiladi mana. Komplekt. Pluklar alohida. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Trosta hammasidan bor. Bidalarni maydalab beradigan apparatlarimiz ham bor. Mana bu apparatni ko'pchilik nima deydi? Bu yoqdan
Amma soru alıp, o zaftan eski soru alardı. Şimdi tağarege donla uruglu, donla uruglu ansosiyeli bu soru alardı. Bir adın yem kıverek, tigir mokı boladı bu. Uçaklar, hamet turdagi texnikalarga zapçeslerimiz var. Manzilimiz üçün türü otamız, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani. Mevazor, eski sapqoz deyiladi. Şu yerde bana. To'g'risida prezident maktabi oldik, kollej bo'lgan. Bu yerdan Sharsabzdan kelishdi. Bu yerdan Yakkabog'dan kelishdi bo'ladi. Nomer 90lik 005 41 45. Toshkent shahri bo'yicha o'zingiz ko'rasizlar 90lik 370 02 80. Hamma turda texnikalarimiz, elektron murabbiylar, kabinali murabbiylar, mototsikllarimiz 2 tonnalik hammasidan bor. Orqa 2 g'ildiraklik mototsikllarimiz ham bor. Bemalol murojaat qilasiz. Pijatga deysizlarmi, kuchay deysizlarmi, hammasidan bor. Avvalo joningizlar sog' bo'lsin. Like, podpiska ayamaysizlar degan umiddamiz. Orqada mana yig'ilayotganlar ham bor. Hali ancha-muncha narsalarimiz yig'ilmagan. Shogirdlar ulgurmayapti. Bu yerda bemalol yo'q. Qanaqa qilaveramiz hozir. Shogirdlar ishlayapti. Bu yerda skladimiz. Bemalol kelaverasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat.